Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Ko'rib turganingizdek biz mana Chus Kalsovoydamiz. Sababi mana bu tomonda o'rtoqlar pul topar avtomashinalarimiz bor ekan. Jamoldan akamizga mana ikkita bozordan arzon qilib beraman deyapti. Mana ikkita pul toparimiz bor. Buni ham sizlar e'tiboringizga taqdim etamiz. Syomka qilgan kelodik o'rtoqlar. Hozir syomka qilishni endi boshlaymiz deydik. Mana unga o'sha klient kelib, mana bu sotilib ketdi. Bunisi bor o'rtoqlar mana qiziqqanlar bo'lsa hozir buni ham to'liq obzorlarni ko'rsatib o'tamiz. Hozir uni ham qanchaga sotilganini hozir videoning davomida batafsil ko'rsatib o'tamiz. Ha Jamoldin aka, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, charchamasizlar? Obunachilar tinchmisizlar? Sog' salomatligida. Xo'p, aka, endi syomkam boshlandi, mana sotilib ketdi. Mana hozir bo'ldi, hozir telefon bo'lib qoldi birdaniga. Kecha bir akaxonimiz iltimos qilib bermang deb aytuvdilar. Jamol lekin bu mashinaga juda ko'p barterga chiqdi akalar. Mashina Lacetti, Nexia 2, Damas deganlarga yo'q, barter emas. Aka, biz naqd pulga sotmoqchimiz. Shu naqd pul zaruratligiga naqd pulga sotdik mashinani. Xudo xolisa 6500 ga ketdi mashina. 6500 ga ketdi. O'rtoqlar, shu avtomashinamiz bu ma'lumotni berib ketib ketaylik. Qanaqa edi bu? Bu 2.5 tonna yukka javob beradigan Changan 69 tonnalik motor karobka radnoy o'zini holatida. Asl ismi bu Foton Forland, bu Ramali aka. Ramali, baquvvat Ramali. 80 tonlik temir qazon, injektor motor, katalizatorli. O'ta ekonomichli mashina edi aka. Mashina uzunligi ko'zib aytib o'taman, 320 ga 185, eniga 170, 168. Akalar, mashina izotermis, ikki tomonli alyuminiy profil bilan qoplangan, o'rtasida pukaga borasiz, zavodskoy. Bunaqangi bo'tkani agar bir joydan bir nemetskiy sotib olishingiz mumkin, tayyorlatish iloji yo'q. O'zbekistonda qilib bera olmadi. Qimmat narxga tayyor bo'lasiz. Aka, mashinani probegi eng muhimi 149 000. Yili nechi yil? Yili 2014 yil. Aka, salon holatlari juda chiroyli holatda. Salon holatlarini ko'ringlar mana. Holati yaxshi. Registratorlagacha bor ekan. Video registrator, zadniy kameralargacha bor edi mashinada. Bitta labonni puliga sotib oldim. Rabotchi labonni puliga akalar. Bizning mashinalar arzon akalar. Bo'ladigan bo'ladigan narxni aytib, dirs-dirs komentariyani yozib aka, yoqsa yoqmasa. Lekin bo'lsa-rasizlar mashinani udarlarini olib chiqib beraman. O'rtoqlar, nima deysizlar mashinaga? Yoqqan bo'lsa albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Yoqdi menga. Mashinaqasidan yana bormaki. Aka telefon qilsin. Bundan bor aka, qilib beraman agar mabodo qiziqqanlar bo'lsa. Bor, qilib beriladi. Xo'p aka. O'rtoqlar, buni sotiladi changanimiz. Aka, 99 tonnalik otkichi. 99 tonnalik otkichi aka. Changan. Aka, mashinani aytib o'taman, bir boshdan yaxshi e'tibor berasiz. Motor, mos karobka ideal. Motor yaqinda qilindi. Ikki oy bo'lgani yo'q hali. Apkatkadan chiqdi motor aka, benzinda. Benzinda ham, gazda ham yuradi. Injektor motor aka. Gazda ham yuradi. Yuradi. Aka, ramalar. Chiroyli joyi, ramalari but-butun aka. Kelib ko'rib olishadi aka, hamma yog'ini. Hech qanaqa muammosi yo'q. Aka, resor, qo'sh resor, qo'sh resor. Faqat bitta ozgina aybi aka, balonlari sal kichikroq. Ishlagan xullas. Yangi balon qo'yish kerak iloji bo'lsa. Hozir tursak bo'laveradi endi yozgi kunida, ha? Ay, cho'tsa. Mana joy yomon emas, yo'q. Yozda yuradi, yurib beradi. Endi qishga, narigi qishga qiynalishadi. Orqasi aka, mana u taxtalarni cho'tki qilib o'zimiz qo'lbola qilib tayyorlatib aka, bor dokumentlari hamma yog'i tentgacha ruxsati bor aka. Jutlari bo'lgan. Mol tashisa bo'ladi. Nima holati bo'lsa qishloq xo'jalik любой yukini tashiyveradi. Balandlik aka buni? Buni balandligi aka 1.25 aka. Aha. 25. Ha, bu eniga 1.70 aka, uzunligi 3.5 metr aka. 3.5 metr. Ha, 3.5 metr aka. Rasa shu hayvon tashigani. Hayvon tashi. Mana eshik pastga bunday tushadi, hayvon bemalol chiqaveradi aka. Hech qanaqa muammosi yo'q aka. Qo'sh balon aka. Mashina idealni, probegi ham bunaqa ko'p emas aka. 250 ming atrofida salon holatlarimiz juda chiroyli holatda turibdi aka. Faqat olib aka, gazini bosadigan mashina. Faqat salon holatlarini ham ko'ring. Qiladigan mashina ekanlar. Xo'p, qancha yurgan dedik? 250 ming aka. 250 ming yurgan. Ammo yangi motor bo'ldi. Bu degani endi onasidan yangi tug'ilgan bo'ldi mashinani aka. Kamchiligi yo'q. Bexijolat aka, ustalar bo'lsa ustalarni olib kelinglar, meni ko'rib tekshirib olasizlar. Bitta hozirgi kundagi aybi, kamchiligi bir tomoni resori pastroq, sababi bitta resor yo'q ekan, uni qo'ydirib, xudo xolasa cho'tki qildirib qo'yaman. Mashina sal yon boshlagan holatda, shunaqaroq turibdi akalar, e'tibor beradigan bo'lsak.
Ha, bitta kam ekan da resom. Ha, tamam, kamera shofur tomonda, kamera bitta resor kam ekan aka. O'shani qildirib qo'yamiz aka bir. Bo'ldi. Xo'p, mana taglardan ham ko'rsatib qo'yamiz. Taglari zo'r, xudo xolisa. Mana. Emmolo. 80 talik temir gazlarigacha bor. Gazlarigacha bor aka, injektor motor aka, benzin tanlamaydi eng muhim aka. Mana 80 talik temir gazlari, o'rtoqlar ko'ringlar. Yangi akkumulyator aka. Akkumulyator ham yangi. Akkumulyatorni yangi. Tayyor ekanda aka. Mashina faqat gazagaza bosa-boska aka. Baki benzin baki mana u joyda. Aka, ko'pchiligacha turibdi. Ko'pchilik tushunmaydi. Obunachilarga bitta gap aytib o'taman. Aka, bunaqa mashinalar bor, hozir chiqayotgan yangilar, yomonlashmas. Benzin tanlaydi. 92 benzin qo'ymanga deydi. U yaxshi emas akalar, cho'ntakka to'g'ri kelmaydi. Aka, 76 qo'yamiz, любой joyga bosamiz aka. 3,5 tonnagacha yukta oladi. Xudo xolosi, uyalmay turdigan mashinalar bizda akalar. Gazini bosaveramiz. Xo'p, Jamoldan aka, endi buni narxi nech pul aka buni changanimizda? Aka, buni mana hozir mayda chuyda qilib o'tirmayman aka. Bo'ladigan narxini dirsib aytib qo'yaveraman, qiziqdan. Bo'lar, ha, bittada sanayman deganga. 8000 aka, katta mashina aka. Naqqa. Naqqa. 8000 aka, mayli, mayda chuyda qilmayman shu balonlarini hisobiga aka bir yana bir aformulyaningizga notariusga o'tib beraman o'sha puldan aka. Bo'ldi. Ha, 8000, ha? Ha, bo'ldi. Xo'p, bo'ldi, o'rtoqlar. Oybiguz kanalidan ko'rdim deganga albatta bonusi bor ashu. Notariusga berasiz. Gapsiz. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana ko'ringlar, hujjatlar hammayog'i joyida. Mana akaga aloqaga chiqib ko'rasizlar ekranda. Telefon nomerlari turibdi, endi qolgan kamchilasini xohlagan ustangizni app kelib tekshirib, minib ko'rib, yo'qsa pulini beradi aka. Albatta. Nech tonnalardik yukdi? Aka, 3,5 tonnagacha oladi. O'zi gurzapadyoma 2 tonna aka. 3,5 tonnagacha yukta oladi bu mashina aka. Biz sinovda yuklab ham ko'rganmiz aka. Bu prosta aytadigan gap emas. Kimlardir yoz, negativlarni yozishadi. Ola olmaydi, uydi buydi. Aka, ola olmasa biz buni buna deb sotmaymiz. Biz ham aytgan gapimizga javob berishimiz kerak aka. To'ppa to'g'ri. Do'stlar, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa kelib, bemalol mana Jamoldan akani uylariga kelib, tepasida turib shu avtomashinani do'stlar mana xarid qilib olaverasizlar.